Jiyan, o'g'lim bilan urushasanmi? Ya urushmayman. Gup beraman. Ushaman. Qani, kim? Tura qol urush. Dada meni girujam bor. Bora qol urush sening padaringni. Ey, nechinchi sinfsan o'zi sen? 3-sinfman. 3-sinf? Men 9-sinfman, yo'raman. Nima deding? Iya, tushunmas ekan. Bobomga aytaman, ishkal bo'ladi, qarab turing urushtirganim uchun. Bobo, ishkal. Yana nima ishkal bo'lyapti? Bobo, dadamni qarang, katta odam bilan urushtirib yotibdi meni. Ey, padaringlarni shoshmay tur. Sht! Ey, qo'shni, o'g'lim bilan urushasizmi? Ya uyaltirmang, 85-yil kap-katta odam bo'lsak xijolat qilmang. Aroqmi? Qani kim bilan urush kerak? Tura qol urush. Girujam bor, dada. Zahmat olaman hozir. Ha, xo'p. Ey, nechinchi yilsan o'zi? 85-yilman. Men 83-yilman. O'ldiraman, tushundingmi? E, nima deding? O'g'lim boya nima qiluvdi? E, tushunmas ekan. Voy, xo'roz.